bilan bog'liq yo'l transport hodisasi ortidan jamoatchilikda katta shov-shuv ko'tarilgan bir paytda Buxoro viloyatida ham shunga o'xshash, ammo deyarli e'tibordan chetda qolib ketayotgan yana bir fojiali holat yuz berdi. 2026-yil 20-yanvar kuni Buxoro viloyati Olot tumanida voyaga yetmagan shaxs otasiga tegishli bo'lgan Spark rusumli avtomashinani uning roziligisiz boshqarib yo'lga chiqqan. U uyda hech kim yo'qligidan foydalanib, avtomashina kalitini doimiy turadigan joydan olgan, transport vositasini boshqargan va yo'l harakati davomida piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodani urib yuborgan. Hodisa oqibatida 13 yoshli Usmonov Laziz Azizovich shu kunning o'zida voqea joyida vafot etgan. Endi huquqiy tomonga e'tibor qilaylik. Ushbu holat yuzasidan 2026-yil 22-yanvar kuni jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 28-yanvar kuni voyaga yetmagan shaxs Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan gumon qilinuvchi sifatida jalb qilingan. Biroq 31-yanvar kuni tergovchi tomonidan jinoyat ishi tugatilgan. Asos sifatida esa Jinoyat protsessual kodeksining 84-moddasi 1-qismi 7-bandi, ya'ni shaxs jinoyat sodir etgan paytda javobgarlik yoshiga yetmaganligi ko'rsatilgan. Lekin eng muhim savol shu: javobgarlik yoshiga yetmagan shaxsning qilmishi umuman huquqiy bahosiz qoladimi? Muhim holat: voyaga yetmagan shaxs avtomashinani ota-onasining roziligisiz kalitni doimiy joyidan olgan, uyda hech kim yo'qligidan foydalangan. Bu esa Jinoyat kodeksining 267-moddasi transport vositasini olib qochish alomatlarini ko'rsatadi. Biroq mazkur modda bo'yicha umuman huquqiy baho berilmagan. Yana bir jiddiy muammo: ish bo'yicha advokat tomonidan voqea joyidagi kameralar, avtomashina to'xtagan joydagi 3 ta kuzatuv kamerasi, yozuvlarni olish so'ralgan, ammo bungacha ushbu video tasvirlar olinmagan. Tergov tugagan deb e'lon qilingan. Savol: nega? Qonuniy majburiyatlar Jinoyat protsessual kodeksiga ko'ra tergov organi ish bo'yicha barcha holatlarni har tomonlama to'liq va xolis tekshirish shart. Kuzatuv kameralari esa ish bo'yicha eng muhim dalillardan biri hisoblanadi. Ularni olmaslik tergovning to'liq o'tkazilmaganligini ko'rsatishi mumkin. Yana bir og'ir jihat: marhumning otasi Buxoro viloyati prokuraturasiga ichki ishlar organlariga murojaat qilib, hech bo'lmasa ta'sir choralari ko'rishini so'ragan. Biroq bungacha amaliy natija yo'q. Profilaktika ham yo'q. Ish materiallarida biror tashkilotga taqdimnoma berilmagan, ta'lim muassasasiga chora ko'rilmagan. Bu esa kelajakka bunday holatlarning oldini olish bo'yicha ham ishlar qilinmaganligini ko'rsatadi. Xulosa: agar shaxs subyekt yoshiga yetmagan deb inson o'limiga sabab bo'lgan harakatlar huquqiy bahosiz qolsa, unda qonun ustuvorligi qayerda qoladi? Shu munosabat bilan mazkur holat yuzasidan prokuratura organlari, tergov organlari tomonidan qo'shimcha va xolis tekshiruv o'tkazilishi shart. Ayniqsa, Jinoyat kodeksining 267-moddasi bo'yicha ishni tugatish qarorining qonuniyligi bo'yicha alohida huquqiy baho berilishi lozim. Bu savol faqat bir ish emas, balki jamiyat uchun signal. Xulosani esa siz o'zingiz chiqaring.